Ma'lumki, yo'l tartibsizlikni yoqtirmaydi. Yo'lda harakatlangan har bir haydovchidan yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilishlari talab etiladi. Garchi shunday bo'lsa-da, ayrim haydovchilar talablarni chetlab, yo'llarda ko'ngillari tusagandek harakatlanishni istab qolishadi. Mana bu haydovchi ham o'z boshqaruvidagi Gentra rusumli avtomobilda ko'ngli tusagandek harakatlandi. Yoshli qilib qonunni buzib noto'g'ri yurib qo'ydik. Hurmatli haydovchi, mana transport sizga qayta jihozlab, maxsus tovush chiqarish moslamasi nima sababdan o'rnatgansiz? Ushbu haydovchi ham qonunlarni chetlab, Spark rusumli transport vositasiga qo'shimcha jihoz o'rnatgani aniqlandi va avtomobil jarima maydoniga olib kelinib, haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Ushbu transport vositasi ishlab chiqarish qonun tomonidan nazarda tutilmagan tovush chiqarish moslamasi, ya'ni seriya moslamasi o'rnatilgani aniqlanib, vaqtinchalik saqlash uchun jarima jazosiga olib kelindi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, dalolatnoma asosida o'rnatilgan seriya moslamasi yechib olindi. Hurmatli haydovchilar, unutmang, qonunda taqiqlangan ishlarni qilish javobgarlikka yetaklaydi. Shunday ekan, belgilangan qonunlarni chetlab o'tmang.